Assalomu alaykum aziz do'stlar, ushbu videoda biz yoz mavsumining ajoyib mahsulotlaridan biri qovun haqida video qilishga qaror qildik. Biz yoz mavsumini yaxshi ko'ramiz, negaki yozda dam olishimiz mumkin, yozda sayohat qilishimiz mumkin va doimiy yuqori kayfiyatda yuramiz, chunki albatta bu quyosh ta'sirida. Qovunning inson organizmi uchun foydali va zararli tomonlari bormi? Qovun tarkibida inson organizmi uchun eng foydali elementlardan hamda mikroelementlardan, vitamin gruppalardan A, C, V hamda P vitamini ham borligi bilan boshqa mevalardan ajralib turadi. Tarkibida temir borligi bilan u gemoglobinni ko'taradi. Kaliy borligi bilan esa qator yurak hamda buyrak kasalliklari hamda jigar kasalliklarida ham iste'mol qilish buyuriladi. Tarkibiga kremniy moddasi borligi bilan u sochlarimizni hamda teri butunligini mustahkamlaydi, inson kayfiyatini ko'taradi hamda uyqusizlikni yo'qotadi. Qovun tarkibida kletchatka boyligi kletchatka ko'pligi bilan u ichaklardagi foydali mikroflorani ko'paytiradi, ya'ni foydali bakteriyalarni ko'paytiradi. Ichak florasini tiklaydi. Qovun urug'ida folivoy kislota borligi bilan u miyamizni ishlashini yaxshilaydi. Undan tashqari sidik haydovchi vosita sifatida va qonda qand miqdori kamayganda iste'mol qilish juda foydali hisoblanadi. Qovunli kunlik iste'mol qilish miqdori 300 gramdan 500 gramgacha, ya'ni yarim kilogramni tashkil qiladi. Ushbu ya'ni 500 gramni siz 3 yoki 2 porsiyaga bo'lib kun davomida iste'mol qilishingiz mumkin. Bolalar uchun esa 20 gramdan 100 gramgacha iste'mol qilish tavsiya etiladi. Bu miqdordan oshishi esa qonda qandni ko'paytirib yuborishi hamda qandli diabetga ham olib kelishi mumkin. Undan tashqari allergiyasi bor insonlar, oshqozon ichaklarida yarasi bor insonlar uchun qovun iste'mol qilishda ehtiyot bo'lishlari tavsiya etiladi.